Demak, men sizlarga hozir tushuntiraman nima deganini va nima uchun ayol energiya berishi kerak. Va bu yerda misolga, agar biz otani oladigan bo'lsak, otaga qiz farzand mehribon bo'lishi kerak. Shirin so'z bo'lishi kerak. Yaxshi gapirish kerak, otani parvarish qilish kerak, agar yoshi kattaroq bo'lsa, to'g'rimi? Otani parvarish qilish kerak, unga doim mehr berib turish kerak. Agar bilsalaringiz, qiz bola otasiga mehribon bo'lishi kerak deb gapirishadi. Eshitganmisizlar shu narsani? Va bu haqiqatdan ham shunday bo'lishi kerak. Chunki qiz bola otasiga mehribon bo'lgan vaqtida qiz bola otasiga energiya beryapti, mehrni beryapti, muhabbatni beryapti, munosabatni beryapti. Ya'ni aynan mana shu energiya hisoblanadi. Endi e'tibor beringlar, qiz bola hozir aka-ukalarni nazarda tutayotgan bo'lsak-da, mana aka-ukalarni olsak, aka-uka desak, aka-ukalarni oladigan bo'lsak, qiz bola aka-ukalariga mehribon bo'lishi kerak va aka-ukalariga ishonishi kerak, ularga motivatsiya berishi kerak va buni barisini ayol kishi qilishi kerak. E'tibor qarating, ayol kishi ularni tinglashi kerak, ularni sirdoshiga aylanishi kerak, ularni do'stiga aylanishi kerak, ularni mehribon bir insoniga aylanishi kerak va bu ayol kishi. Va bu esa energiya berishga kiradi. Energiya berish, ya'ni o'sha mehr bilan, o'sha oqibat bilan, o'sha munosabat bilan, maslahatlar bilan, bular barisi energiya berishga kiradi. Endi turmush o'rtog'ini oladigan bo'lsak, o'ho, bu yerga judayam ko'p energiya kerak. Ya'ni turmush o'rtog'iga rosa ko'p energiya berilishi kerak. Bu nima? Qanaqa energiya? Bu ishonch. Ayol kishi turmush o'rtog'iga ishonishi kerak. Ishonishi kerak. 100% so'zsiz ishonishi kerak. Va bu eng kuchli energiya. Chunki ishonish oson narsa emas.